Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Olis va yaqindan Rossiya, Turkiya, MNX davlatlari, Koreya, boshqa O'zbekistondan olisda bo'lgan vatandoshlar, muhojiratda yurgan, pul topib mashina olaman deb yurgan, halol rizq qilib yurgan, oilamni halol rizq bilan boqaman deb yurgan aka-ukalar kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan YouTube orqali ko'rishtirganimizdan bag'oyat xursandmiz. Qadrli obunachilarimiz, bugün sizlarga ko'pchiliklar so'raganlar bor edi, pul topar mashinalardan iltimos chiqaring deb va nihoyat ushbu video roligimiz tayyor bo'ldi va sizlarga bir necha soniyalardan keyin taqdim etish arafasidamiz. Ushbu video roligimizda Kia Bongo'dan tortib Labo, Hyundai Porter va boshqa mashinalar, hattoki eski sovetskiy Zil va shunga o'xshagan mashinalar to'g'risida ham video rolik bor. Video rolik qiziq bo'ldi, ham eng arzonlardan qo'yishga harakat qildik, ko'rib baho berasiz degan umiddamiz. Agar sizga bu video rolik qiziq bo'lmasa ham ko'ravering. Sababi mashinalar narxlarini bilib olasiz qancha bo'layotganligini, balki bilib bo'lmaydi, shunday mashina olishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta podpisasini bosib kanalga obuna bo'lib qo'ying va podpisasi sizdan like hamda kommentariyada o'zingiz xohlagan mashinani so'rab qoling. Inshaalloh sizlarga chorshanba kuni o'g'on mashina bozoridan video rolik tayyorlashga harakat qilamiz. Ungacha yana bitta video rolik tayyorlashimiz mumkin. Sotilgan mashinalar to'g'risida albatta ko'ring. Sotilgan mashinalarni ko'rmasangiz bo'lmaydi. Sababi mashina olayotganingizda narx bemalol o'sha mashinaga qarab, ya'ni sotilgan mashina narxi atrofida talashib turishi bo'lganingiz, albatta shuning uchun sotilgan mashinalarni ko'ring. Mashinasini sotmoqchi bo'lganlarga Telegram manzilimiz turibdi. Albatta biz bilan bog'laning. Reklama bermoqchi bo'lgan bo'lsangiz ham, halol reklama bo'lsa albatta olamiz. Gapimizni ko'paytirmaymiz, video roligini boshlaymiz. Qani biz ketdik. Qani bo'lmasa sizlarning ijozatlaringiz bilan bugungi video roligimizni boshlaymiz. Ushbu video roligimizning birinchi mashinasi 1995-yilda ishlab chiqarilgan GAZ 53 yuk mashinasi. Mashinani holatini ko'rib turibsiz, holati yaxshi, balonlar o'rnatib qo'yilgan gaz balonlar, to'rala balon, ya'ni 4 ta emas, 6 ta balon bo'ladi. 6 ta balonning holati yaxshi darajada. Motorlar holati menimcha yaxshi bo'lsa kerak, yoqilg'isi metanga yuradi deyishgan. Holatini aytib o'tishda a'lo darajada 1995-yilda ishlab chiqarilgan. Ushbu avtomobil uchun egalari 7000 dollar so'raganlar. Aytganiga sotmaydi hech kim. Avval ham aytamiz, bu safar ham aytamiz, inshaalloh keyingi safarlar ham aytamiz, bu bozor albatta o'tib berishadi. Manzilni so'rasangiz, ushbu avtomobil Farg'ona viloyatiga qarashli. Yana bir yuk mashinasini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu avtomobilimiz 1970-yilda ishlab chiqarilgan GAZ 52 avtomobili. Avtomobilni ko'rib turibsiz, to'q jigar rangda, holatini yaxshi deyishgan, balonlar holati, kuzov holati, umuman balonlarning holati, boshqa va holatlari ham yaxshi darajada. Avtomobilga gaz balonlar o'rnatib qo'yilgan, aytishlariga qaraganda hamma joyi radnoy, o'ziniki deyishyapti. Yana ham borib ustangiz bilan bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Rasmlardan ko'rib turibsizki, avtomobilning holati zo'r, bemalol olib tirikchilik qilsangiz bo'ladi. Ushbu avtomobilga egalari 24 million so'm so'rayaptilar. Oddiy bir tikoni puli desak ham bo'ladi. Agar yuk tashib tirikchilik qilaman degan odamga tayyor non, bemalol qo'ng'iroq qilib olishingiz mumkin. Avtomobil ko'rib turibsiz, bortli. Bu avtomobil Zomin tumaniga qarashli. Yana bir pul topar avtomobilimizni ko'rsatib o'tamiz. 2017-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobili. Ushbu avtomobilning rangi ko'rib turibsiz, oq rangda gaz balonlar o'rnatib qo'yilgan. Balonlar holati yaxshi, mashinani aybi yo'q, probegi halol deyishyapti. Borganingizda bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Balonlar qo'yilgan, mashinani Koreyadan olib kelingan deyishyapti. Umumiy holati juda ham zo'r, mehnatkash mashina olgan odam afsuslanmaydi deyishyapti. Juda ham barakali mashina ekan. Borib ustangiz bilan ko'rib olasiz, haqiqatdan ham ushbu mashinalarni sotib olgan odam hech ham kam bo'lmaydi, bemalol oilasini tebratsa bo'ladi. Bu avtomobil uchun egalari 18 ming dollar so'raganlar, ustidan o'tib bersa kerak, naqd pulini ko'rsatsangiz, xudo xohlasa albatta o'tib berishadi. Ushbu avtomobil Toshkent shahriga qarashli.
Keyingi pul topar avtomobilimiz 2017 yılda ishlab chiqarilgan Mercedes-Benz Sprinter avtomobili. Bu avtomobilni rangi ko'rib turibsiz, oq rangda, qirg'og'ida qora palasalar bor, balonlar holati o'rta yaxshi darajada. Menimcha kraskasi bo'lmasa kerak, balki bo'lish ham mumkin, kraskasi yoki urilgan joyi haqida ma'lumot berilmagan. Xalidenlik bor deyshatdi, 15 gradusdan 25 gradusgacha muzlatgich, avtomat korobka, zadnik kameralar bor, airbag, ABS, cruise kontrollari bor deyshatdi. Qo'shimcha ma'lumotlarni egalaridan bilib olasiz, ekranga telefon raqamlarini qo'yapmiz. Bu avtomobil ham Toshkentga qarashli. Keyingi avtomobilimiz Ford Transit avtomobili 2006 yılda ishlab chiqarilgan. Bu avtomobil haqida ko'p ma'lumot yo'q. O'zi qolgan mashinalarimizda ham kamroq ma'lumot bo'lib qolyapti, egalari ko'p ma'lumot berishmagan. Shuning uchun ekranga telefon raqamlarini qo'yapmiz. Videoni davom ettiramiz. Ushbu avtomobilda konditsionerlar bor, uzunligi 6 metr deyishyapti. Holati yaxshi darajada, balonlari ham o'rta darajada. Qolgan ma'lumotlarni egalaridan bilib olasiz. Narxini 11 ming dollar so'raganlar, ushbu avtomobil Navoiy viloyatiga qarashli. Kia Bongo avtomobilini so'ragan obunachilarimiz uchun ko'rsatib o'tamiz. Ushbu Kia Bongo avtomobilimiz 2009 yilda ishlab chiqarilgan. Rangi oq rangda, mexanika gazga yuradi, 250 ming km masofani bosib qo'ygan. Avtomobilda tumanli faralari bor deyshatdi, audio sistema, elektr paketlari, gidravlikali rulga ega, center zamok, ABS-lar bor, konditsioner, klimat kontrollari bor, texnik ko'rikdan o'tgan, pul sarflashning hojati yo'q deyshatdi. Holati dahshat, kelishtirib beramiz deyishyapti. Yilin aytib o'tdik, 2009 yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza ekan, gaz balonlari bor. Ushbu avtomobilga 13700 dollar so'raganlar. Agar ma'qul kelgan bo'lsa, darhol qo'ng'iroq qiling. Ushbu avtomobil Gulistonga qarashli. Yana bir Kia Bongo avtomobilini ko'rsatib o'tamiz. 2014 yilda ishlab chiqarilgan, rangi to'q ko'k rangda. Mexanika avtomobil salerkaga yuradi, 120 ming km masofani bosib qo'ygan. Uning texnik holatiga keladigan bo'lsak, audio sistemalari bor, subwooferlar o'rnatilgan, subwooferlarga qiziqadiganlar bo'lsa. Qo'shimcha ma'lumotlarni egalaridan bilib olasiz, ekraningizda telefon raqamlari turibdi. Ushbu avtomobilga 15 ming dollar so'raganlar, kamini qilib berishsa kerak ustida, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin, borib ko'rib olasiz. Bu avtomobil Andijon viloyatiga qarashli. Yana bir Kia Bongo avtomobilimiz 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Mexanika rangi ko'rib turibsiz, oq rangda, balonlar holati yaxshi, metan gaz balonlari o'rnatib qo'yilgan. Avtomobilga pul sarflashning hojati yo'q deyshatdi. Probegini aytib o'tamiz, 302 364 km. Aytgancha qadrli obunachilar, ko'pchilik menimcha ahamiyat bermasa kerak, probegini qo'ymayapsiz deyshatdi. Ekranga qo'ymayapmiz. Sababi qolgan ma'lumotlar kichkinaroq bo'lib qoladi, shuning uchun aytib o'tyapmiz. Iltimos, videorolikni to'liq va oxirigacha tomosha qilsangiz, albatta har birida egalari bergan bo'lsa, probegini aytib o'tamiz. Bu avtomobilga 13800 dollar so'raganlar, ma'qul kelganlar darhol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Avtomobil Toshkent shahriga qarashli. Labo avtomobilini so'raganlar uchun 2012 yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq rangdagi Labo avtomobilini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu avtomobilni ortiqcha maqtanishda, ortiqcha tasnif berishni hojati yo'q. Avtomobil mexanika bo'ladi, rangi oq rangda, gazga yuradi, 150 ming km masofani bosib o'tgan, urilgan petno-metno kraska joylari borligini aytib o'tishmagan. Ushbu avtomobilga egalari 7600 dollar so'raganlar. Aytganiga sotishmasa kerak, 7000 atrofida yoki 7200, balki ozroq o'tib berishal, balki ko'proq. O'tgan safarga mashina narxlari chiqargan videorolikimizda 1000 dollargacha o'tib berishgan mashinalardan. Shuning uchun qo'rqmay qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. 7600 dollar aytdik. Bu avtomobil Toshkentga qarashli. Narxi arzonroqdan ko'rsatib o'tamiz. Labo avtomobilimizni 1999 yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq rangda, mexanika metan gaz balonlar o'rnatib qo'yilgan, benzinga ham yuradi, bosib o'tgan 259 ming km. Ushbu avtomobil menimcha polni kraska bo'lgan bo'lsa kerak, sababi yangidek bo'lib turibdi, menimcha qayta ishlangan avtomobil. Holatini yaxshi darajada bo'lsa kerak, egalariga qo'ng'iroq qilib narxini ham kelishib olasiz. Aytgancha ushbu avtomobilga 50 million so'm so'raganlar, ma'qul kelganlar darhol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Ushbu avtomobil Qoraqalpog'istonning Nukus shahriga qarashli.
Mana qadrli obunachilar, bugun siz uchun tayyorlagan video roliklarimiz shulardan iborat edi. Agar sizga video roligimiz ma'qul kelgan bo'lsa, iltimos bitta like hamda kanalga obuna bo'lib qo'ying va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Bitta narsani eslatib o'tamiz, podpisasini bossangiz, siz hech narsa yutqazmaysiz. 1 soniya vaqtingiz ketadi. Biz chiqargan qiziq video roliklar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Videomiz o'tib ketib qolmaydi, albatta. Xohlagan joyingizda bemalol ko'rib ketaverasiz. Sizlarga sihat salomatlik tilagan holda xayrlashamiz. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.